Sizga kichkina bir sxemani tushuntiraman. Mana inson tanasi. Insonni tanasini agar bo'lib o'rganaman desangiz, u 12 ta sistemadan tashkil topgan. Qanaqa sistema? Bu harakat tayanish sistemasi, nafas olish sistemasi, qon aylanish sistemasi, nerv sistemasi. Har bitta sistemani o'zining organlari bor. Bizning misolimiz bu o'pka. Biz hozir siz bilan sistemadan a'zoga o'tdik. A'zo ya'ni organni ichiga kirdik. Maxsus mikroskopni ochdik va u yerda nimani ko'ramiz? To'qimani ko'ramiz. To'qima ana shu organni tashkil qiladi. Ya'ni to'qimalarning yig'indisi bu organ. Uni ham maxsus apparatda kattalashtirib ko'rsangiz, hujayra ko'rasiz. Nimaga deymizki bu sxemani ko'rsatyapman? Gap shundaki, barcha kasalliklar mana bu yerda yotar ekan. Bu insonning eng kichkina zarrasi, hujayra. Uni vazifasi oziqa olib, to'qimalarni tashkil qilib, to'qima esa organni tashkil qilish kerak. Organlarning yig'indisi sistemaning yig'indisi odamni tashkil qilish kerak. Shunday ekan, bu hujayraga oziqa kerak ekan. Nima bu oziqasi? Bu birinchi o'rinda havo, suv, vitaminlar, minerallar, aminokislotalar, yog'lar. Bu hammasi qayerdan? Tabiatdan. No точно aptekadan emas. Bu quyosh, bu buloqlardan oqayotgan suv, bu bizni yetgan yog'li ovqatimiz, bu bizni yetgan sabzavotimiz, o'simligimiz. Bu hammasini biz yeymiz, qon orqali qayerga tushadi? Hujayraga tushadi. Oshqozon uni hazm qiladi, hazm qilib uni ajratib turib jigarga beradi, jigar uni filtr qiladi, filtr qilib u qonga tushadi, qon keyin barcha hujayralarga tarqaladi. Qon bu transport. Hozir men sizga 5 xil mahsulotni ko'rsatdim. Bizning badlarimiz zreniyani ham yaxshi qilyapti. Kimdir sahrdan tuzalib ketyapti, kimdir anemiyadan, grijadan qutulyapti. Odamda особенно vrachlarda mana bu yerda konflikt paydo bo'ladi. Такой, tushunmadim, непонятно. Как так? Что-то сказка. A nega? Gap shundaki, bizning badlarimiz hujayra darajasida so'rilganligi sababli hujayra o'zini o'zi tiklaydi. Avval nima bo'lgan edi unda? Avval bu hujayra unga yetarli oziqa kelmaganligi uchun u nobud bo'layotgan. Elementarni 5 minut kislorod kelmasin, nima bo'ladi odam? O'ladi. 3 kun suv ichmasin, nima bo'ladi? O'ladi. Bir necha oy yog' yemasin, rangi oqarib odam o'sha yiqiladi. Ya'ni har bittaning o'zining roli bor, muddati bor. Kerakli o'sha oziqa kelmagandan keyin bu nobud bo'ladi. Yashamaydi. Nobud bo'lgan to'qima nima bo'ladi? Yallig'lanadi. To'qima yallig'landi degani organ kasal bo'ldi degani. Bitta organ kasal bo'lsa, ma'lum bir vaqtdan keyin u boshqa organlarga, ya'ni boshqa sistemaga o'tadi. Inson to'liq keyin ishdan chiqadi. Biz nima deymiz? Tuppa-tuzuk yurib edi. Birdaniga yo'q, kecha yaxshi bo'lmagan. Prosta bu simptomni yashirib yurgan aptekan dorilar bilan. Oxiri paq motor qisdi keyin. Demoqchi bo'lganim, mexanizm mana bu yerda boshlangan. Mana bu ikkitasining o'rtasida 15 yil o'tar ekan. Mana bu nobud bo'la boshlaydi, yallig'lanadi. Keyin yana 10 yil o'tar mana buning o'rtasida. Ana endi sistemaga yetib keladi. Mana bu yerda o'sha odam mazasi qochishni boshlaydi. Har bitta inson bu bitta sayli o'zini o'zi tiklaydigan organizm. Ammo unga xomashyo kerak. Bu xomashyoni biz ovqatdan ola olmayapmiz. Tabiatdan ola olmayapmiz. Kamiga noto'g'ri ovqatlarni uni chiqarib yuboryapmiz. Xomashyo kelganda ular inson o'zini to'g'ri tiklaydi. Xulosa bu yerda qanday? Sog'lom bo'lmoqchimisiz? Chiroyli yashamoqchimisiz? Aqlli bo'lib, yosh bo'lib, qarish prosesini sekinlashtirmoqchimisiz? To hujayraga barcha yetarli kerakli oziqani bering. Internetga kiring, hujayrani oziqasi deb yozing, ro'yxatni ko'rasiz. Nimalar yeyishingiz kerakligini ko'rasiz. Qancha tuxum yeyish kerak, qancha go'sht yeyish kerak, qancha nima yeyish kerak, ro'yxati bor. Ayting do'stlar, biz shunaqa ovqatlanyapmizmi? Regularni baliq yeyapmizmi? Regularni chesnok yeb, regularni meva yeb, salat yeyish vaqti keldi, sabzavot yeymiz deyapmizmi? Aytmoqchi bo'lganim, hammasi o'zimizning qo'limizda.